Assalomu alaykum. Xorazm House kanalining obunachilar, sog'misiz, sog'misiz yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgi Diyarbek Xudoyorov, sizlar Xorazm House kanalini kuzatib turibsizlar, obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi sotuvdagi joyimiz Urganch tumani, ya'ni Chapayevda joylashgan. Umumiy 1300 kvadrat metrdagi 10 sotixdan iborat joyimiz sotuvga chiqdi, obunachilar. Aldi tomonlar ham keng. 20 ga 62 ekan. Dokumentini umuman muammosi yo'q, hurmatli obunachilarimiz. Adresimiz qaranglar, bu yon tomonimizdan keladigan bo'lsangizlar, Urganch Xonqa yo'li, o'sha kommunizm chiqib ketasizlar. Bu yon tomonimizdan kelsangizlar, уже yurak больница ni oxiri Chapayev 17 marshrut o'tadi, hurmatli obunachilarimiz. Nima desak, bu yerda ko'pchilik og'alarimiz biladi, gizlab o'tirish shart emas. Gaz yo'q bu yerda, obunachilar. Suv, свет idan muammosi yo'q. Xudo xohlasa, keyinchalik gaz kelishi mumkin, hali noma'lum lekin. Eldi 20 ga 62 bog'lar ham katta olingan. Hozir ichari tomondan kirib обзор qilib boramiz. Sizlardan video обзор imizga like bosib, albatta obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolamiz, obunachilar. Xudo xohlasa, shikolat narsa qo'yib boramiz. Oxirigacha o'tirib ko'ringlar. Pul zarurligidan sotayotirlar ekan, obunachilar. Oldinda зеленый zonalari mavjud. Xudo xohlasa, bosib boraverasizlar. Oxirida narxini aytib o'tamiz. Sizga yetdik. Video обзор imizni bir boshqacha istakni deysiz, obunachilar. Bog' tomondan boshlab, keyin ichariga yetib ketamiz. Qaranglar, umumiy aytib o'tganimdek 1300 kvadrat metr, 13 sotix, 309 kvadrat metr qurilish osti maydoni, ochiq maydon 1000. Bu yoqda клубника ni ekib qo'yibdi ekan egalari, uy egalari ko'rib turganlaringizdek. Уже gullab ajoyib bo'lib boshlagan. Narxini shu yerda aytib o'tib ketaman, obunachilar. 700 million so'm aytib turibdi. Ustida savdo boshlasa bo'ladi. 1000 kvadrat ochiq maydon, 309 kvadrat metr qurilish osti maydoni. Dokumentini umuman muammosi yo'q, o'zlarining nomida. Xudo xohlasa, 700 million so'm aytib turibdilar. Yana ham savdolashib beraman bolamda. Bir yosh katta enamiz joyi, xudo xohlasa, pul zarurligidan sotayotirman deb turibdilar. Narxi aytilaveradi, obunachilar. Ustida savdolashib boshlasa bo'ladi. Qaranglar, yozgi tualetlari bu yoqda, баня si, кухня si bu yerda bo'ladi, obunachilar. Endi 50 tomondan boshlab обзор qilaveramiz. Yetdik, layklarni bosib kuzatsangizlar bo'ladi. Uyimizga kirgandan keyin, obunachilar, chap tomonda раковина lar bo'ladi. Yonimiz o'ng tomon shunday hol, o'tirish dalan desak ham bo'ladi. Remont qilish kerak, obunachilar, remont taraf uyimiz. Kirgandan keyin o'ng tomonimizda zali bo'ladi, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Zallar ham shunday katta olingan, oldlar tashalgan. Ko'rib turganlaringizdek, joyimiz yashashga tayyor endi, nima desak, ba'zi kamisi bor. O'zlaringiz uchun xudo xohlasa ko'rishlar. Bu yoqda uch xonasi mavjud, hozir обзор qilib ko'ramiz. Bu yonimiz спальня si bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Shunday kirgandan keyin oldlari, shkaflar, hamma narsasi, nima desam, ayrim jihozlar bilan sotiladi, obunachilar. Kelishgan holatda qoldirishlari ham mumkin, xudo xohlasa. Ekranda nomerlar chiqib, bemalol bog'lansangizlar bo'ladi, to'liq ma'lumot olish uchun. Keyingi xonamiz. Bu ham shunday o'zi спальня mo'ljallangan, g'ollar tashalman, o'zlaringiz bir nima o'zgartirish kiritib bersangizlar bo'ladi, bir remont qilib berish kerak. Ko'rib turganlaringizdek, 1, 2, 3, umumiy 4 xonasi mavjud xonadonimizning. Keyin bu yog'ini bu yerda shunday свет yoqib bersak, yana bu yoq ham shunday спальня qilib qo'yibdilar, hurmatli obunachilarimiz, ko'rib turganlaringizdek. O'zlarimiz eskicha o'yladan, xudo xohlasa. Narxi aytib o'tganim 700 million so'm aytilish narxi, obunachilar. Ustida bemalol savdolashib olsangizlar bo'ladi. Xudo xohlasa, ekranda nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yonimiz кухня si. Ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek. Ya'ni санузел i, tualeti. Narxi 700 million so'm aytilishi, yana ustidan savdolashib olsangizlar bo'ladi. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqsa bo'ladi. Video обзор imizda kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Videomizga like bosib, albatta kanalimizga toza bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan har doimgi Diyarbek Xudoyorov bo'ldi. Sog' bo'ling.